Moshina degan состояние дерзкий ekan. Qaranglar. Идеальный turibdi. Orqalarini ham xudo xohlasa ko'rsatamiz. Lekin moshina bitta bo'ladi bundan. Agar olib bemalol haydayman desanglar. Rullarni o'zi gapiryapti, salonni o'zichi. Man bu nima deyapti, man bu orqalar barlari bilan gap yo'q. Zo'r saqlanibdi. Orqadan ko'rinishi ham. Ko'rinishini ko'rsataman. Barlari bor, a. Gap yo'q lekin. Og'aynimizni o'zini do'koni, do'konni oldiga qo'yib qo'ygan o'zini mashinasi. Yaqin sotib oldim. Примерно aytib ketinglar, nechi pulga olganini. Tagida komment yozinglar, kutaman. Keyin xudo xohlasa aytaman nechi pulga olganini. Nega mashina tindiq ekan. Gap yo'q. Bunaqa mashinadan bo'lsa haydab berardik.